Birinchi navbatda mana O'zbekiston haqiqiy fuqarosi bo'lganlaringizni tabriklayman. Nechil kutdingiz shuni? 27 yil. 27 yil. Tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. 28 yil. Shu kunlarga xudo taolo yetkazganiga shukr. Deb o'chilik grajdanstvo O'zbekistonni. Большое спасибо нашему президенту. 28 yil kutdik. Sabr qilsang, halva pishadi. 100 yil kutmaysizmi? Shunaqa davlatlar borki, umuman grajdanstvo bermaydi. Я этого дня ждала около 27 лет. 27 yil mana qarab turdim shu fuqarolikda. Shu fuqarolikni oldim O'zbekiston Respublikasi. Bu olamda hatto qushning ham o'z oshyoni bor. Har giyohu ko'chatning ildiz otgan zamini uning vatani. Lekin taqdir taqozosi bilan vatanida begonadek umr kechirish, odam bo'lib odamdek qadr topmaslik naqadar og'riqli. Afsuski, ayrim paytgacha mana bu 27 nafar insonlar taqdirida ham vatansizlik qismati yozilgan edi. Bu insonlar bugun O'zbekiston Respublikasi fuqaroligiga qabul qilindi. 93 yildan jonajon O'zbekistonda keldim shu yerga. Ishim mana shu Samarqand temir yo'l transport kasbunar texnikumida boshladi. Hozirgi kunda shu Samarqand temir yo'l transport kasbunar kolleji jismoniy tarbiya rahbari lavozimida ishlayman. Lekin mana shu bugun ungacha 27 yil qarab turdik, shu mana bugun yaxshi kun bo'ldi. Rahmat shu prezidentimizga Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga bizga fuqarolik O'zbekiston fuqarosi berdi. Haqiqatan bu ajoyib narsa. Bugun yaxshi kun bo'ldi. Biz juda ham xursand bo'ldik. Rabidin aka va Dilbar opaning uzoq kutgan orzulari va nihoyat ro'yobga chiqdi. Bugun ularga ham O'zbekiston fuqaroligi berildi. Endilikda O'zbekistonning chinakam fuqarosiga aylandik. Endi barcha huquq hamda erkinliklardan to'laqonli foydalana olamiz. Fuqarolik maqomiga erishish turmushimizga go'zal mazmun kiritdi. Biz bilan suhbatda Rabidin aka va Dilbar opa. Bizani ota bobolarimiz juda yaxshi, juda ilmli insonlar bo'lgan. Sabr degan, sabr qilsang, agar sabrli bo'lsang, halva pishadi degan. Bu deganiki, odam sabrli bo'lish kerak. Mana hozir men juda ko'p ko'ryapman, bichor yoshlarda sabr toqati yo'q. Mana yashashiga, bir-birini mehri oqvat qilishiga sabrli bo'linglar. Hamma ishingiz to'g'ri bo'ladi. Mana sabr qildik. Ishladik, nevaralarni katta qildik, bolalarni katta qildik. Mana hozir hamma yaxshi, Xudoga shukr, mana grajdanstvo ham oldik. Bu O'zbekistonda bunday. Har davlatda sizga grajdanstvo bermaydi bir xil davlatda. Fuqarolik pasportlarining tantanali topshirish marosimida qayd etilganidek, bugungi kunda mamlakatimizda fuqaroligi yo'q shaxslarning fuqarolik olishlari uchun ushbu yo'nalishda tub o'zgarishlar amalga oshirildi. Muhtaram prezidentimizning 2020 yil 13 martdagi 610 sonli O'zbekiston Respublikasi fuqarolik to'g'risida qonunga binoan bizlar bugun Samarqand shahrida yashovchi 27 nafar fuqarolik bo'lmagan shaxslarga O'zbekiston Respublikasi pasportlarini tantanali ravishda taqdim qildik. Jami viloyat bo'yicha 2700 nafardan ko'proq fuqarolik bo'lmagan shaxslar istiqomat qilib, shulardan 237 nafar fuqarolik bo'lmagan shaxslarimizga O'zbekiston Respublikasi fuqarolik pasportlari tantanali ravishda taqdim qilindi. Mazkur tadbir O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi vazirlik va idoralar mas'ul xodimlarining Samarqand viloyatidagi ommaviy sayyor qabullari doirasida o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi vazirlik va idoralar mas'ul xodimlarining Samarqand viloyatidagi ommaviy sayyor qabullarining bu galgi esa Samarqand tumanida, mazkur tuman hamda Samarqand shahri, Nurobod va Pastdarg'om tumanlari aholisi uchun tashkil etildi. Qabulda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Oliy sud, bir qator vazirlik va davlat qo'mitalari, Respublika tashkilotlari mas'ullari hamda ularning viloyatdagi idoralari rahbarlari, Samarqand viloyati hokimi va sektor rahbarlari ishtirok etishdi. Xolmo'min aka Hamdamov o'g'li bilan bugungi sayyor qabulda Pastdarg'om tumanining Ravot mahallasidan tashrif buyurgan. Xolmo'min aka yangi nogironlik aravachasi, operatsiya bo'yicha yordam va imtiyozli uy-joy olishda yordam so'radi. Murojaatchining dastlabki ikkita so'rovi qondirildi. Xolmo'min aka o'zi yolg'iz yashamasligi va 5 nafar mehnatga layoqatli farzandlari ularning uy-joylari borligi bois shahardan uy-joy ajratilishi rad etildi. 5 yildan oldin bergan kalskani vaqt qilib, yaxshi qilib sozlab yuruvdim-da. Endi vaqti yetib keldi, mana vaqtida berdi manga. Kaliska muammosi bilan
Sağlığım tımpaylı bana 22 yıldan beri töşede yattım. Çetke yönetti yattım bana şu Hindistan'a. Ben dakimizi yönetken idim. 12 bin dolar dedim. Ben 12 bin dolar kaydım tamamen. Bugün muammayız kalbi oldu. Bugün bana kalışkamız kalbi oldu. Rayon portalı garamadı. Zubaydulla Ziyayev Samarqand shahridagi Bunyodkor mahallasi aholisi nomidan sayyor qabulga tashrif buyurgan. U kishining murojaati yo'l ta'miri va gaz ta'minoti bilan bog'liq. 580 xonadondan vakil bo'lib kelganman. Shular hammasi kelmasligi sababli men shu o'zim bu yoqqa keldim. Muammomiz birinchi gaz masalasi, ikkinchi asfalt masalasi. Mana shu Gulobod ko'chasini Bunyodkor mahallasining Gulobod ko'chasini 5-chi yo'lakni yarimini asfalt qilib, yarimini taylab ketdilar. Ana şu hozir bizlarga qiyinchilik tug'ilyapti. Nima deganda, yomg'ir yoqqandan keyin loy, qishga loy, yozga chang. Mana obodonchilik, shahar obodonchiligini xo'jayinni chaqirib, u kishiga buyurdilar, albatta qilib beradi bu deb va'da berdilar. Endi bilmadim qilanlarmi yo'qmi o'zlari bo'ldilar. Husan Jalilov Yangi hayot mahallasi aholisining bir qator muammolari bilan viloyat hokimiga murojaat etdi. Bugun Yangi hayot o'z nomiga mos emasligi, bundan 30 yil oldin muhtoj oilalarga uylar qurish uchun yer uchastkalari berilgan, ammo kommunikatsiyalar o'tkazish ishlari qisman bajarilmagan deydi Husan aka. Demak, bu narsalar qaysi soha? Yo'l masalasida bizlar chala yarim yo'lda yuribmiz. Ikkinchidan, maktabimiz maktab emas, 6-ta sinf binosi joylashgan bir go'sha va suv masalasida ayrim ko'chalarda suv tarmoqlari o'tkazilgan, ayrim joylarda suv tarmoqlari o'tkazilmagan. Mana hozir shu masalani ham ko'tarib hokimga murojaat qildim. Borib, joyida hammasini tekshiramiz, ko'ramiz va masalalaringiz ijobiy hal bo'ladi dedilar. Qabulga kelgan fuqarolar turli masalalar va sohalar vakillariga murojaat qilishdi. Ularni o'z vakolatlari doirasida mutasaddilar birma-bir tinglashdi. Shuningdek, sayyor qabul doirasida Davlat xizmatlari agentligining mobil davlat xizmatlari shu yerning o'zida ko'rsatildi. Vazirlik va idoralar, sektor rahbarlari, mutasaddi tashkilot va korxonalar mas'ullariga nazoratga olingan har bir murojaat qonun doirasida atroflicha o'rganilib, amalda hal qilinishi yuzasidan qat'iy topshiriq berildi va shaxsiy javobgarlik yuklatildi. Eslatib bu damiz O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi, vazirlik va idoralar mas'ul xodimlarining Samarqand viloyatidagi ommaviy sayyor qabullari 13 noyabr kuniga qadar davom etadi.